Ikkinchi statistikaga fikr bildirishim mumkin, ya'ni erkak kishilarda uylanish yoshi ko'tarilibdi. 26 yoshda o'rtacha uylanishyapti ekan. Sababi uylangani нормальный qiz kamayib ketyapti. Erkaklar bilan tengma teng olishyapti, kamsitishyapti, urush janjal qilishyapti, baqirishyapti, erkak kishini обесценивать qilishyapti, qilgan mehnatlarini, ухаживания sini va bergan mehrini должен deb qabul qilyapti ko'pchilik qizlar va osmondagi oylarda so'rab yurishibdi, o'zlari shu narsaga соответствовать qilmasa ham. "Menga Gelik bering", deb bunaqa qilib turishibdi. Ana shuning uchun erkaklarda ham umuman qizlardan hafsalasi sovib ketyapti. Да, bordir orasida yaxshi qizlar, lekin yana qaytaraman, umuman qizlardan hafsalasi sovib ketyapti erkaklarda. Bu реальный факт. Uylanishga qo'rqib qolgan erkaklar. Bitta qo'shimcha, любой mana shunaqa ayol kishini to'g'ri yo'lga boshlaydigan video ko'rsam, ayollar yozadi, erkak